Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilar. Sizlar YouTube'dagi eng ajoyib va eng foydali kanaldasiz. Kanalimizda obuna bo'lmasdan kuzatayotganlar soni 96% ni tashkil qilmoqda ekan. Shu sababli kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini yoqib qo'yishni so'rab qolgan bo'lardik va ajoyib bir-biridan qiziq kontentlarni sizlarga chiqarishda davom etamiz. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yganingiz uchun kattakon rahmat. Assalomu alaykum qadrli YouTube kuzatuvchilari, mani qadrli obunachilarim. Sizlar bilan ekran qarshisida Kamina Ro'zimuhammad Murodov. Bugungi sizlar bilan gaplashadigan mavzuyimiz videoni previewsidan ham ma'lum bo'lganidek, Telegram kanalni chiroyli qilib sizlar bilan yuritishni bugun o'rganamiz. Albatta, videoni o'tkazib yubormasdan tomosha qilsalaring chiroyli ravishda o'rganib olasizlar degan umiddaman. Kanalimiz rivoji uchun albatta obuna bo'lib izohga biror bir fikringizni qoldirishingiz uchun so'rab qolgan bo'lardim. Barchangizga kattakon rahmat, qadrli obunachilar, sog' salomat bo'linglar. Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilar. Qadrli obunachilar, videoni boshlashdan avval Telegram kanalimni ko'rsatib o'tib ketmoqchiman. Albatta, Telegram kanalimga obuna bo'lib qo'ysanglar, bir-biridan qiziq ma'lumotlar va kerakli ilovalarni bu kanalga joylab boraman. Bugungi qadrli do'stlar, bugungi videoyimizda Telegram kanalni chiroyli, sifatli ravishda rivojlantirish, ya'ni odamlarni ko'paytirishni qo'limdan kelgancha o'rgatib boraman. Mana albatta, menda 678 ta obunachi. Postlarni soni ko'rayotganingizdek 783 ta, 726 ta, 995 ta, 1000 ta. Xullas, sifatli ravishda statistikaga kirsanglar, mana ozgina minusi ham bor, lekin xullas bu yerda mana o'sib bormoqda. Yo'qlarda minus pastga qarab ketgan bo'ladi. Sizlarga qo'limdan kelgancha bugun chiroyli qilib tushuntiraman Telegram kanalni qanday qilib rivojlantirish, qanday qilib sifatli ravishda nastroykalar qilish, hamma-hammasini qo'ldan kelgancha shu ushbu videoda o'rganib olishingiz mumkin. Demak, avvalambor Telegramni dizayneriga e'tibor berasiz. Dizaynerlar chiroyli nom qo'yasizlar. Ancha-muncha joyda yo'q nom. O'zingizlarning ism familiyalar yoki bironta bir qiziqishingizga oid dini kanal bo'lsa, dini kanalga oid va chiroyli sifatli rasm qo'yasizlar. So'ng opisaniyaga ancha-muncha joyda yo'q o'zingizlardan kelib chiqib bir chiroyli opisaniyani tindirib qo'yasizlar. Ya'ni YouTube kanalinglar, Instagram kanalinglar, admin uchun va bot bitta chiroyli qilib yaratib opisaniyaga qoldirasizlar. Silkani ham qo'yasizlar. Silka ham o'zingizlarga mos, kanal nomiga mos bo'lishi kerak. Endi kanalinglarga, shu Telegram kanalimga misol uchun YouTube'dan, Instagram'dan va TikTok'dan odamlar kelib qo'shiladi. Albatta, boshqa platformalardan kelib qo'shiladi. Ya'ni TikTokga yoki Instagramga, Telegram kanalimga misol uchun mana bu videodagi mana shu programmani, mana shu videodagi programma, mana shu programmani taydigini shu programma kerak bo'lsa, Telegram kanalimga o'tinglar deyman. TikTokda misol uchun bironta bir rasm kerak bo'lsa yoki bironta bir ma'lumot kerak bo'lsa, albatta kirib Telegram kanalimdan topishingiz mumkin. Mana bu bot misol uchun Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Instagramdan xullas bir-biri bilan platformalarni bir-biriga bog'lashingiz kerak albatta. Demak, kommentariyalarni ochib qo'yasizlar. Kommentariy ochish uchun albatta bunga bitta grupani chiroyli qilib qadab qo'yishingiz kerak. Bunda men admin bas ekanman. Mana bunda admin ekanman. Birinchi o'rinda chiroyli qilib grupani mana bu yerga obsujdeniyaga kommentariy yozish uchun albatta grupani qadab qo'yishingiz kerak. Bironta bir grup ochib, muhokama qilish uchun albatta mana bu yerga ham mana bu yerda muhokama qilinadi. Albatta sizlar ham o'zingizlarning kanalingizga mos va bu yerdan mana buni esanglar reaksiya bor. Reaksiyalarni ochishingiz kerak. Endi albatta mana bunday qilib sifatli brona linkidan foydalanmaysizlaring kerak. O'zingizlar mehnat qilishingiz kerak. Rasmlarni tayyorlashingiz kerak. YouTube kanalinglarni joylashingiz kerak. Mana bunday yaxshi videoni ko'rish, mana bunday programmalarni joylab kuniga bitta yoki ikkita foydali va sifatli
post joylashingiz kerak. Unaqa 10 ta 15 tala emas, bir dona yo 2 dona eng sifatli odamlarga yoqadigan postlarni joylashingiz kerak. Borani 3 ta yoki 4 ta chiroyli chiroylilarini, eng zo'rlarini tashlashingiz kerak. Mavzularni o'rgatishingiz kerak, o'zingizga mos. Dini bo'lsa, dini mavzularda gapirishingiz kerak insonlarga. O'shanda qiziqish ko'p bo'ladi insonlarda. Agargina mabodo shunchaki prosta boshqa kanallardan olib tashlavorsalaring, preslat qilavorsalaring, odamlar chiqib ketadi. Demak, endi albatta yurgizishga bog'liq, mana yaxshi videoni ko'rish degan tugmalarni qanday chiqarishni masalaga hozir ko'rsatib o'tib ketaman. Xo'p, bizga kerakli bo'ladi, albatta, controller bot va bot fazer kerak bo'ladi va bu bu nimalarni silkasini opisaniyadan videoni ostidan topishingiz mumkin, albatta qoldiraman. Biz nima qilamiz avvalambor? Bot fazerga start bosamiz. Mana start bosganingizdan so'ng new bot degan yozuv bor bu yerda. New botni bitta bosasizlar. Bosganingizdan so'ng iltimos botingiz nomini yubor deyapti. Test uchun. Xohlasangiz nomini yubor, любой nomni yozasizlar va bu yerga endi username kiradi deyapti. Masalan uchun bot fazerga o'xshagan bironta bir hech kimda bo'lmagan oxirida bot yozuvi bor username kiradi. Ya'ni test uchun 1 2 3 oxiriga e'tibor beringlar. Pastki chiziqcha bot. Shunaqa bo'lish kerak. Sorry bu bor deyapti. Demak bu bor ekan mana. 1 2 77 misol. Mana bu yerdan token olasizlar. Olganingizdan so'ng endi controller botga start bosasizlar. Bosganingizda Davavit kanal, ya'ni add channel nima desa bo'ladi? Kanal qo'shish tugmasini bosasizlar. Bu yerda endi botga, bot fazerga kir, bot ochib, tokenini menga yubor deyapti. Mana, qo'shib yozish, hozirgi tokenni jo'natasizlar. Jo'natganingizdan so'ng test uchun bot. Добавить изменить bot. Xo'p. Endi siz bu botni siz o'zingizning kanalingizga admin qiling va menga любой сообщение jo'nating. O'sha kanalingizdan olib deyapti. Endi biz yaratganmiz kanal. Test uchun bot. Test uchun kanal. Endi biz bu yaratgan kanalimizni username'isini bunday olib kopirovat qilib olamizda. O'zimizni kanalga kirib podpiska kiramiz. David podpiska. Bo'ldi. Qo'shdik. Qo'shganimizdan so'ng bu yerga bironta bir xabar jo'natasizlar. Salom. So'ng buni mana bunda ikkita nuqtali qilib, ya'ni qo'sh tirnoq ichida qilib, bironta bir so'zni controller botga tashlaysizlar albatta. O'zim kanalimga tashib controller botga jo'natasizlar. Настройка time zone. Чтобы установить часовой пояс, это необходимо, чтобы могли создавать отложенный пост. Yana bironta bir salom yoziladi. Yana shuni ham olib, rishotkali qilib. Shuni ham rishotkali qilib, yana bir unutib ko'rasiz. Верно. Bosganingizdan so'ng, kanal uspeshni davablin. Ya'ni kanalinglar ya'ni yaratgan botinglar bilan kanalinglar bir-biriga ulandi. Endi создать пост. Yangi post yaratish uchun botinga kir, ya'ni yaratgan botinga kir deyapti. Startni bosasizlar. Bosganingizdan so'ng markdown mashinalarda yangi botlar yaratishingiz mumkin. Продолжить'ni bosasizlar. Bosganingizdan so'ng mana kanalingizga narsa tashlamoqchisizlar va shu botinglarga kirasizlar. Shunchaki narsa tashlamaysizlar.
post chiroyli qilib tayyorlaysizlar va misol uchun mana shu post deylik, shu postni tayyorladinglar. Shunga jo'natasizlar mana. Jo'natdinglar, davabit kommentariya. Kommentariya qo'shsanglar bo'ladi. Davabit reaksiya. Reaksiya qoldirsanglar bo'ladi. Ya'ni qanaqa reaksiya? Bu yerga mana misol uchun mana ichiga kirsanglar rasmiyga yes, no, Telegram, WhatsApp shunaqa narsalarni qoldirsanglar bo'ladi. Misol uchun qoyil deb turib plus belgisini qo'yib jo'natasizlar. Mana shu xabari tagiga qoyil yozuvi qo'shildi. Endi davavit urul knopka bitta bosganingizdan so'ng sizlarga maytda berib ko'rsatib qo'ygan mana birinchi knopkani bir chiziqcha http hp qilib jo'natasizlar, ya'ni birinchi knopka knopkani nomini yozasizlar. YouTube kanalga o'tish deb turib, birinchi knopka, ya'ni knopka yaratishadi odamlar va chiziqcha qoldirasizlar deb. Qoldirib bitta joy tashlaysizlar. Endi YouTube kanalingizni YouTube kanalingizni kopirovat qilib bu yerga joylaysizlar. Ya'ni bitta joydan keyin mana va joy tashab turib bitta pastki chiziqcha ikkinchi knopka qo'shasizlar bu yerga, ya'ni Instagram deb turib bitta chiziqcha tashab yana joy tashlaysizlarda Instagramingizni https ikkita nuqta ikkita yon chiziqcha www instagram.com deb turib yana joy tashab turib Ro'zmuhammad Murodov deb yozasizlarda jo'natasizlar. Mana YouTube kanalga. Endi dalena bosasizlar va yana dal opublikovatni bosib turib yana opublikovatni bossanglar kanalingizga siz jo'natgan postingizlar boradi. Qoyilni bossanglar bitta bo'ladi. Kimdir bossa yana ikkita bo'ladi. YouTube kanalga o'tish va Instagram. Xullas, shunaqa postlarni albatta o'zingizlar emas, botingizlar orqali yaratishni esdan chiqarmanglar. Men xuddi shu postlarni albatta shu bot orqali yarataman. Shu bot orqali yaratsanglar albatta foydali va sifatli postlarni yarata olasizlar. Demak, qadrli obunachilar, videom sizlarga ozgina bo'lsa-da foydasi tekkan umiddaman. Obuna bo'lib, izoh qoldirib, like bosib qo'yishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.